Mana ki o'rtoqlar. Chorvoqdamiz, Suvonborga keldik cho'milgani. 5 iyun 2021 yil. Yozda zillagan issig'ida, chillasida. Mazamizam mazza qilib olasanda. Tog' tagida. Tasavvur qilsam, tog' tagida yaxta suvda mazza qilib cho'milish tasavvur qilsam. Why you? Mana qara. Yozda chillasida issiqda mana 5 iyun kuni. Chorvoqda Suvonbordamiz. Ne, shunaqa mazza ko'rmagan issiqda suv bor-ku, pelis. Tashlab yuborgin keladi suvga. Mazzami sizlarga mazzami? Yo bizlarga mazzami? Hozir mazza qilamiz. Tashaymiz hozir suvga cho'milamiz. Mo'kada nima qilishyapsiz? Qani? Hop. Dale. Mazza de mazza.